Yana davom etamiz установка larda. Hammaga assalomu alaykum. Bugungi adresga olib kelgan mebellarimizni deyarli yakunlab bo'ldik. Bugungi adres Jizzaxni Zomin shahriga olib kelganmiz. Yotoqxona uchun mo'ljallangan mebel. Mebelimiz materialga keladigan bo'lsak, material 100% российский laminatdan ishlatilgan. Ikki xil rang, mana bu oq и sarg'ish rang aralashmasidan ishlangan mebelimiz. Endi qisqa-qisqa qilib aytib o'tishga harakat qilamiz. Divandan boshlasak, divan 210 ga 170, matras размер, matras 100 dollarlik matras. Artafit original matras 3 yildan 5 yilgacha garantiya beriladi bu matrasimizga. Tumbalari o'ziga ulanib ketadigan holda yasalgan tumbalari. Mana bu yerda mana buni светильник chalari ham bor. Buni klientimiz o'zlari keyinchalik ulab qo'yishadi. Orqalarini tayyor qilib qo'ydik. Mana bu ichki holati. Shkafimizga o'tadigan bo'lsak, shkafimiz mana bu tomon размер i uzunroq kiyimlar uchun mo'ljallangan. O'rta qismi полка o'sha. Mana bu tomoni ikkiga bo'lingan. Размер i kaltaroq kiyimlar uchun. Ruchkalar ham katta ishlangan ruchkalari. To'g'riroq katta ruchka qo'yilgan desak ham bo'ladi. Oyna. Mana bu nima deydi, bir отдельный tema deymizku, o'shanaqa narsa bu. Materialga keladigan bo'lsak, material aytib o'tganimizdek российский laminatdan yasalgan. Mana bu chetki qismlari, mana bu qismlari PVC, ko'chib ketmaydigan variantda bu. Endi trimosiga keladigan bo'lsak, trimosi o'zgacha. Uchta tortma и bitta eshikcha. Tortmalari ham 100% vakuumda. Ichlari ancha chuqur, katta ishlangan. И bitta столичка. Oynalariga keladigan bo'lsak, oynalari mana bu chetki qismlari charxlangan, ikki xil rang aralashmasi. Mebelimizni klient xohishiga qarab uyga tushirib berdik. Klient shu tomonga bo'lsin, mana bu shu tomonga bo'lsin deb aytishdi, biz o'sha tomonga terib berdik. Endi bizni adres Jizzax shahar, biz bilan bog'lanish uchun 95 kodi 226 04 04 raqamlariga bog'lanib, hamda shu raqamning o'ziga Telegram, Instagram orqali ham bemalol заказ berib murojaat qilishingiz mumkin. Mebelimiz rangida 20 xildan ziyod tanlovlar bor. Klient bu rang menga misol uchun yoqmadi desa, boshqacha rangdan ham qilib beramiz. Rangida bir 20-30 xilgacha tanlovlar bor.